العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، الله سبحانه وتعالى دائما تسورة هدايا درس مزدوم الترامز. باب ما يكون يمينا وما لا يكون يمينا، قسم بولادگان و بومیدگان نرسلر. ko'proq mana shu qasamda nimaga aylanadi? Urfni ustida aylanadi. Shunga ko'proq e'tibor bersak tushunarliroq bo'ladi. Urf bo'yicha shu qasam ichgan bo'lami yo'qmi? Odat va urfda shunga qasam bo'lami yo'qmi deb. Qala val yaminu billahi ta'ala. Qasam Alloh taolo bilan ichilinadi yoki Alloh taoloning boshqa ismlari bilan ichilinadi, ya'ni Alloh ismidan boshqa ismlar, Rahman, Rahim bilan masalan, yoki bo'lmasa au bi sifati min sifatihi allati yuhlafu biha urfan. Urfda u bilan qasam ichiladigan Allohning sifatlaridan biri bilan, masalan ka izzatillahi va jalalihi va kibriyaihi, o'shanaqa qasam ichiladi. Bular qasam bo'ladi. Li'anna al-halifa biha muta'arraf. Chunki bu bilan qasam ichish urfda kelgan yamin ma'nosi va huval quvva hasil. Bu bor bu. Va huval quvva hasil li'annahu ya'taqidu ta'zima Allohi va sifatihi. Chunki bu odam Alloh taoloni ta'zimlash va sifatlarini ta'zimlashda e'tiqod qiladi. فَصَلُحَ ذِكْرُهُ حَامِلًا وَمَانِعًا. Demak, uni zikr qilish, Allohni zikr qilish bir narsaga undovchi yo man qiluvchi bo'lib nima yaraydi. Ya'ni bir narsaga vallohi ertaga men shu ishni bajaraman desa, bu qasam ta'zim uni hamil bo'ladi, undovchi bo'ladi. Allohni ismini ulug'lash uchun shu ishga undaydiki bajaradi. Yoki vallohi shu narsani qilmayman desa, bu ta'zim nima bo'ladi? Uning uchun mani' bo'ladi. Shuni qilmaslik qilishda man qilib turadi. Demak, hamil va mani'likka shuni o'zi yaraydi. Qala illa qawlahu va ilmillahi degan so'zi Allohning ilmiga qasam degani. Chunki qasam bo'lmaydi bu. Li'annahu g'ayru muta'arraf. Qasam bo'lmagani urfda yo'q uchun. Ko'ryapsizmi? Urfda aylantiryapti. Urfda odamlar buna qilib qasam ichmaydi deyapti. Va li'annahu yuzkaru va yuradu bihi al-ma'lum. Va yana bir sababi, chunki bu ilmulloh deyiladida undan ma'lum narsa qasd qilinadi, ya'ni Allohni sifati emas, balki Allohni sifati bilan sodir bo'lgan narsa, ma'lum bo'lgan narsa. Allohumma ighfir ilmaka fina deganiga o'xshash, ya'ni ay ma'lumaka, bilgan narsalaring bo'ladi. Xuddi qiroat deganda haligi o'qish va o'qilgan narsa tushuniladi-ku. Seni qiroatingni eshitdim men deyiladi-ku. Bugun qiroatingni eshitdim. Nima degani qiroatingni eshitdim degani? O'qigan narsangni eshitdim men degani. O'shanda ilmulloh degani ilmida bilgan narsasida, u narsa bo'lib qoladi. Allohni bilgan narsasi bizni qilgan ishlarimiz bo'lib qoladi. Bizni qilgan ishlarimiz Allohni ilmida bor bo'lgan narsa. Shuning uchun o'sha ma'no ham borligi uchun bu Allohdan boshqa narsa bilan qasam ichish ham bo'lib qoladi. Lekin o'zi aslida ilmulloh desa mutlaq aytilsa ma'lumullohi fina deb tushunilmaydi. O'zi aslida ilmulloh desa Allohning sifati tushuniladi. Masalan Allohning sifati tushuniladi, Allohni eshitishi, ilmi, bilishi, bular hammasi Allohga sifat bo'lib, zohirda sifat bo'lib chiqadi. Lekin urfda yo'qda u narsa. Unaqa qilib gapirish urfda yo'q uchun qasam bo'lmaydi deyapti. Bu birinchidan, ikkinchidan boshqacha ma'nosi ham bor mana bunaqa. Walau qala va ghadabillahi va sakhatihi desa lam yakun halifan. Allohni g'azabiga qasam, Allohni sakhatiga qasam, qahriga qasam desa bu ham qasam ichgan bo'lmaydi. Va kada rahmatilloh desa ham. Chunki bu bilan qasam ichish urfda yo'q. Bu bilan qasam ichish urfda yo'q. Bu birinchi, eng birinchi javob bu. Nimaga desa urfda yo'q. Urfda uni qilib qasam ichilmaydi. Ikkinchisi vali ana rahmata qad yuradu biha atharuha. Chunki rahmatdan rahmat asari ham iroda qilinadi. Va huwa al-matar abil janna. Yomg'ir yoki jannat masalan, ya'ni masalan jannat yoki Allohning rahmati, masalan suvni ichib turib bu Allohning rahmatida bu suv deyiladi masalan. Allohning rahmati hamma narsada bor. Allohning rahmatini inson his qila olgan odam eng baxtli odam bo'ladi. Eng xotirjam, eng ko'ngli to'q, eng baxtli odam Allohning rahmatini his qila olgan odam bo'ladi. Hamma narsada Allohning rahmati bor.
uni faqatgina ko'ra olish kerak. Allohning rahmati, hatto musibatda Allohning rahmati bor. O'sha narsani ko'ra olmagan odam haqiqiy musibatga uchragan odam bo'ladi. Allohning rahmatini ko'ra olmasa. Masalan, Yusuf alayhisalomni qarang, akalari o'ldirishni xohlovdi, o'lmadi. Quduqqa tashlovdi. Qaytankiga o'sha quduqdagi bir o'zi yolg'iz quduqda turgan holati u kishini bir boshqacha holatiga sabab bo'lib ketdi. Uni tuhmatga qolib qamaluvdi, qamoqdan podsho bo'lib chiqdi. Aziz bo'lib chiqdi Misr uchun. Agarda qamalmay podsho o'sha nimani azizni uyida qul bo'lib yuraverganda shu ketishda masalan bir umr qul bo'lib ham o'tib ketaveradi odam. Lekin bir narsa odam Allohning rahmatini qarangki, shuning uchun ham Yusuf alayhisalomni qamoqda paytida ham inna naraka minal muhsinin deyildi. Va o'zlari ham vaqad ahsana bi robbi. Alloh menga ehson qildi deb Alloh rahmatini ko'rayaptida o'shanda. Qamoqdagi holatda ham, qamoqdan chiqqan holatda ham bir xil. Hamma holatlarda bir xil. Mana bunday odam Allohning rahmatini ko'rgan odam. Xullas, boshqa ketib qolgan gapimiz. Allohning rahmati deganda rahmatning asari iroda qilinadi yoki rahmatning o'zi. Rahmatning o'zi bo'lsa sifat bo'ladi. Agar rahmatning asari bo'lsa ne'mat bo'ladi bu. Ne'mat Allohning ne'mati bo'ladi. Allohning ne'matiga qasam ichsa bu Allohdan boshqa bilan qasam ichgan bo'lib qoladi. G'azab va sahatlar bilan uqubat iroda qilinadi. Allohning g'azabi degani uqubati. Allohning g'azabi masalan Allohning qilgan ishi ham tushuniladi. Masalan bir odamga bir uqubat berilgan bo'lsa, bu Allohning g'azabiga uchragan odam, Allohning g'azabini ko'ringlar mana deb ko'rsatadi. Mana shu Allohning g'azabi shu. Deb ko'rsatsa, demak bu ham o'sha g'azabdan kelib chiqqan natija bo'lyapti-da bu. Allohning g'azab sifati bilan qilingan ish. Shu ma'nosi ham bor. Shunday bo'lsa qasam bo'lmay qoladi. Lekin boy aytganimizdek, g'azabulloh, sahatulloh desa bu mutlaq aytilganda sifat tushuniladi. Mutlaq aytilganda sifat tushuniladi, lekin urfda yo'q bu narsa bilan qasam ichish urfda yo'q. Va man halafa bi g'ayrillahi lam yakun halifan. Kim Allohdan boshqa bilan qasam ichsa, qasam ichgan bo'lmaydi. Nabiy va Ka'baga o'xshash. Misrliklarning qasamida va nabiy deb boshlaydi, va nabiy deb. Ya'ni bu payg'ambarga qasam degani. Kan nabiy val Ka'ba li qawlihi sallallohu alayhi vasallam. Man kana minkum halifan falyahlif billahi aw liyadhar. Sizlardan kimki qasam ichayotgan bo'lsa, Alloh nomi bilan qasam ichsin yoki tark qilsin. Agar ichsa Alloh nomi bilan qasam ichsin yoki tark qilsin. Va kaza idha halafa bil Qur'an. Qur'on bilan qasam ichsa ham qasam ichgan bo'lmaydi. Chunki mutaharraf emas bu. Qur'on bilan qasam ichish. Qolar radhiyallohu anhu ma'nahu. Ya'ni qolar radhiyallohu anhu degani qultu degani. Muallif o'zi ana aqul deganida bu. Buni ma'nosi an yaqul van nabiyyi val qur'oni deb aytadi. Amma law qala ana bari'un minhuma desa ana bari'un minhuma sa yakunu yaminan. Li'anna tabarri minhuma kufr. Bulardan voz kechish kufr bo'ladi. O'sha kufr bu hamil va mani'likka yaraydi. Hamil va mani'likka yaraydi. Ya'ni qanday qilib aytadi? Agar ertaga seni qarzingni bermasam ana bari'u minan nabiyyi va minal qur'on deydi. Nabiydan ham Qur'ondan ham bariman men agar qarzing bermasam. Mana bu qasam bo'lib qoladi. Xuddaligi gapdek, ertagacha qarzing bermasam yahudiy bo'lay. Ertagacha qarzingni bermasam men nazora bo'lay, kofir bo'lay. Deb qasam ichganiga o'xshabdi bu ham. Xo'p. Bu o'sha bundan voz kechish, nabiy va nimadan voz kechish kufr bu. Shuning uchun bu hamil va mani'likka yaraydi bu. Qala wal halifu bi hurufi al-qasam. Qasam qasam harflari bilan bo'ladi va qasam harflari vav ka qawlihi ta'ala wal wallahi wal ba'u ka qawlihi billahi wat ta'u ka qawlihi tallahi li'anna kulla zalika ma'hudun fil ayman. Bular qasamlarda uchragan ishlatilib kelgan narsa bu. Urfda ishlatilib kelgan va Qur'onda ham zikr qilingan. Vaqat yudmarul harfu fayakunu halifan. Gohida harf zikr qilinadi, u qasam ichgan bo'lib qoladi. Ki qavli harf zamir qilinadi, ya'ni zikr qilinadimi? Zamir qilinadi. Ya'ni aytilmaydi-da, lekin taqdirda bor deyiladi. Urfda ma'lum ki qavlihi Allohi la af'alu kaza. Allohi degani ya'ni vallohi deganida bu. Chunki harfni hazb qilishlik bu arab odatlaridan bor ijoz uchun. O'zimizda ham nechta
harflar masalan so'zlar hazb qo'yamiz. Bitta kalimada 3 ta 4 ta harf tushiraveramiz. Shunaqami? Ya masalan qancha qancha narsalar masalan Toshkent shivasida qancha bor, Namangan shivasida, hamma shivalarda bor. Osonlashtiriladi-da gap tushib ketaveradi. Bunaqa narsalar juda ham ko'p. Summa qila yunsabu li intiza'i al-harfi al-khafid. Keyin aytilganki, bu nasb qilinadi xofiz, ya'ni jar qiruvchi harfni olib tushib sug'urib olingani uchun, ajralganligi uchun, bildirib turish uchun nasb qilinadi. Alloha deb. Alloha deb o'qilinsa, demak, nimaga nasb qilyapti desa, demak, bu yerda bir narsa bor berdi degan narsaga turtki bo'ladi-da. Alloha desa bir siltab qo'ygandek bo'ladi odamni. O'zi Allohu bo'lishki, o'zi hech narsa bo'lmasa, asli rafligi. U nasb bo'lyaptimi, demak, bir gap bor degani. Va qila yuqfat, ya'ni jar qilinadi, fatakunul kasratu dallatan alal mahzuf. O'shanda kasra mahzufga dalolat qilinadi. Ya'ni Allohi desa, Allohi desa, demak, bu yerda nimasi xofiz nima bo'lgan ekan. Va kaza iza qala lillohi desa, lillahi desa, lillahi muxtorda, li'anna al-ba'a tubdalu biha. Chunki ba la bilan almashlab keladi. Ya'ni gohida bir-birini o'rnida kelaveradi. Alloh taolo aytadiki, amantum lahu ay amantum bihi degani. Amantum lahu qablan adana lakum. Fir'avnning gapi, sizlar unga iymon keltirdilaringmi hali izn bermasimdan turib? Musoga, ya'ni sehrgarlarga aytayapti, Musoga iymon keltirdilaringmi? Amantum lahu degani amantum bihi. Bu nima uchun keladi? Bu bunaqa uslubni Qur'onda tazmin deyiladi. Tazmin ma'nosini bildirish uchun harflar almashib keladi. Masalan, amantum bihi desa o'zi ma'no chiqadi. Lekin bu yerda maqsad amantumdagi asosiy nimasi amanaga tasdiq ma'nosi ichiga kirgizilganligini bildirib turish uchun. O'shanda o'sha harf jarlar almashib keladi-da, buni oldidagi fe'lni ichida mana shu harf jarga mos bo'lgan fe'lni ma'nosi mana uni ichiga kirgizilgan degani. O'sha bu ismi nima deyiladi? Tazmin nimasi deyiladi. Bu balog'iy uslubda juda ham kuchli nima ma'no ifoda qiladi. O'sha gapini ichida bu boshqa ma'no yotibdi degani. Uni bildirayotgan narsa bu yerdagi harfi jar. Amantum lahu da o'zi amana bihi bo'ladi. Lahu bilan kelsa nima bo'ladi? Amana lahu. Ya'ni soddaqa ma'nosida bo'ladi-da. O'sha narsa tasdiq ma'nosi uni ichiga, asosiy ma'no shu ichiga kirib ketganligi uchun. Ay amantum bihi. Va qala Abu Hanifa, idza qala wa haqqillahi falaysa bihalif. Allohning haqqiga qasam desa qasam ichgan bo'lmaydi. Bu Imom Muhammad degan so'zi shu. Va Abu Yusufdan bitta rivoyatda shunday kelgan. Va yana Abu Yusufdan boshqa rivoyat bor, annahu yakunu yaminan. Bu qasam bo'ladi degan, chunki haq Alloh taolaning sifatlaridan. Bu va huwa haqqiyatuhu. Allohning haqligi. Ya'ni Alloh taolo innalloha huval haqqul mubin keladi-ku. Fasora kanahu qala vallohil haqqi bo'ladi. Mana Abdul Haq degan ism to'g'ri bo'ladimi? Abdul Haq deb ismlasa bir odamni. Alloh taolaning haq ismi bor. Demak, o'sha haqqulloh desa shu ma'noda bo'lsa, o'sha Abu Yusuf shuni e'tiborga olib turib qasam bo'ladi. Vallohil haq deganda val halifu bihi muta'arraf. Allohning haqqi bilan qasam bu mutaarrif urfda bor, demak qasam bo'ladi degan. Wala huma Abu Hanifa bilan Imom Muhammadning vajhi qasam bo'lmaydi deganligi, annahu yuradu bihi to'atulloh. Haqqulloh deganda Allohning to'ati iroda qilinadi. Ya'ni Allohning haqqi xuddiki muazzina hadisda keladimi? Ma haqqullohi alal ibad va ma haqqul ibadi alalloh. O'shanda haqqullohi alal ibad an ya'buduhu va la yushriku bihi shay'a, ya'ni to'at bu. Idi to'atu huququhu, chunki to'atlar Allohning haqlari. O'shanda Allohdan boshqa bilan qasam ichgan bo'lib qoladi. To'atlar bilan qasam ichgan bo'lib qoladi. O'shandan chetlanish uchun qasam bo'lmaydi. Qalu valav qala val haqqi desa qasam bo'ladi. Valav qala haqqan desa qasam bo'lmaydi. Li'anna al-haqqa min asma'illahi ta'ala wal munakkaru yuradu bihi tahqiqul va'd. Haq o'zi Alloh taolaning ismlaridan, nakra kelsachi haqqan desa bu u bilan va'dani haqiqatlashtirish, isbot haqiqatlash iroda qilinadi. Go'yoki aytgan bo'ladiki, af'alu hazal fi'la la mahallata degani. Ana af'alu haqqan degani haqiqatdan qilaman shuni degani. Masalan, bu qasam bo'lmaydi-da. Qilasanmi ertaga shuni desa, qilaman, haqiqatda qilaman.
ana af'alu haqqan desa, demak bu ta'kidlash uchun qo'shgan bo'ladi, ya'ni la mahallata qilaman. Unda halif ma'nosi yo'q. U yamin ma'nosi bu yerda tursin. Halif ma'nosi ham yo'q. Walau qala uqsimu aw uqsimu billahi aw ahlifu aw ahlifu billah desa aw ashhadu billahi desa u qasam ichgan bo'ladi. Chunki bu lafzlar qasamda ishlatilgan, ya'ni hadhil alfaz mustamalatun fil halif. Wa hadhi sighatu lil hali haqiqatan. Bu sig'alar haqiqatda shu hol uchun, hozir uchun ishlatiladi. Va tustamalu lil istiqbali bi qarina. Kelajak uchun qarina bilan qilinadi, ishlatiladi. Ya'ni hozir aytsa hozir bo'ladi. Uqsimu billah degani kelajakda Alloh nomi bilan qasam ichaman degani emas bu. Qasam ichayapman hozir degani. Hozir uchun ishlatiladi. Faju'ila halifan fil hal. Demak shu holatda u odam qasam ichgan deb qilinadi. Va shahadatu yaminun. Shahodat bu yamin. Ya'ni ashhadu billah degani ahlifu billah ma'nosida bo'ladi. Qala Allohu ta'ala qalu nashhadu innaka la rasululloh. Guvoh bo'lamizki siz Allohning rasulisiz. Ya'ni guvoh bo'lamiz degani qasam ichamiz degan ma'noda. Chunki Alloh taolo keyin aytki summa qala ittakhadhu aymanahum junnah. Ular o'zlarini qasamlarini o'zlariga qalqon qilib olishdi. Go'yoki uni qasamini ular o'zlariga himoya qildiki, qasam ichsak bizga bir ziyon zahmat kelmaydi, ishonarli bo'ladi gapimiz deb. Ular qachon qasam ichuvdi? Qalu nashhadu innaka la rasululloh degan gapini Alloh taolo nima deyapti keyin? Ittakhadhu aymanahum junnah. Qasamlarini o'zlariga himoya qalqon qilib oldi. Wal halifu billahi huwa al mahudul mashru'. Alloh nomi bilan qasam ichish bu mahud mashru' bo'lgan narsa shu. Alloh nomi bilan nima qilish qasam ichish. Va Allohdan boshqa bilan qasam ichish mahzur. Shuning uchun fasurifa ilayhi o'shanga bordi. Ya'ni demak Alloh nomi bilan qasam ichganga boriladi. Vali hazaqil la yahtaju ila niyya. Shuning uchun aytilganki bu niyatga muhtoj bo'lmaydi. Va qila la budda minha niyat shart li ihtimal al idati wal yamin bi ghayrilloh. Bu va'da ma'nosi borligi uchun va yana Allohdan boshqa bilan qasam ichish ma'nosi borligi uchun bu yerda niyat shart deb. Ya'ni sarih bo'lganlarda niyat shart emas. Manaqa ehtimollik bo'lgan narsalarda xuddi kinoyadagi ehtimollik bo'lgan narsalarda nima shart? O'sha ashhadu aytibdi-da. Nashhadu deb ana ashhadu billah Alloh bilan desa bu va'da ma'nosi ham bor va Allohda ana ashhadu billah bo'lsa Alloh bilan desa qanday Allohdan boshqa bilan qasam ehtimoli bo'ladi bunda? Ya? Alloh qo'shmay aytsami? Ashhadu desa, Alloh qo'shmasa. Ashhadu desa yoki au ashhadu billah dedi. Agar Alloh qo'shmasa qanaqa bo'ladi? Ana ashhadu ala kaza. Desa Allohdan boshqani qasam ichgan bo'lishi ham mumkin ehtimoli bor. Buni ichida boshqa gap bor buni. Labi? O'shada. O'sha siz aytsa shu nima Allohdan boshqani ehtimoli ham bo'ladi. Alloh qo'shmasa agar. Ana ashhadu deb shunaqa shunaqa guvohlik beraman men shunday desa qasam ichaman ma'nosi ham bor yoki Allohdan boshqa bilan qasam ichish ham bor yoki va'da beraman ma'nosi ham bor. Shuning uchun niyat shart deyapti. Va law qala bil farsiya agar forschalab aytsa savkat mehuram baxudoyo desa yakuni yaminan. Ya'ni baxudoyo degan Alloh nomi bilan. Savkat mehuram savkat qasam mehuram kelajakda ma'nosi. Agar mehuram bo'lsa demak davomiy fe'lda davomiy ali muzori fe'li ikki xil ma'nosi bor-ku. Hozirgi ma'no nimasi bor, keyin kelajak. Demak, xuram degani kelajakda. Degani muzoriy ma'nosida mehuram bo'lsa, hozir ichyapman degani. Shuning uchun ham hozir hol ma'nosida bo'lganligi uchun qasam bo'ladi. Istiqbol ma'nosida bo'lsa qasam bo'lmaydi. Walau qala saukant xuram desa, qasam ichdim desa. Istiqbol ma'nosi emas, mozi ma'nodada endi bu. Qila la yakunu yaminan. Unda qasam bo'lmaydi. Walau qala bil farsiyati savkant xuram bataloqi zanam. Qasam ichaman xotinimni talog'i bilan desa. Yamin bo'lmaydi bu, ta'aruf bo'lmagani uchun. Ya'ni xotinimni talog'i bilan qasam ichaman. Bu juda ko'p bu bizda. Xotin taloq bilan qasam ichish. Ertaga qarzim bermasam xotinim taloq bo'lsin deydi. Qala radhiyallohu anhu va kada qawluhu la amrullohi va imullohi desa. Chunki amrulloh Allohning baqosi degani.
ya'ni Allohni baqosiga qasam degani. Vaymulloh uni ma'nosi aymunulloh degani. Va huwa jam'u yamin. Allohni qasamlariga qasam degan ekan-da bu. Allohni qasamlari degani Allohga aytgan qasamlarki degan ekan-da bu. Va qila ma'nohu yana qil boshqa ma'nosi chiqadi. Ma'nohu vallohi degani. Vaymulloh degani Alloh bo'ladi. Ayn bo'lsa bu sila, xuddi vavga o'xshash. Ma'nosi yo'q ya'ni sila o'rtaga qo'shimcha qo'shilib ketadi. Val halifu bil lafzayni muta'arraf. Bu ikki lafz bilan qasam ichish urfda bor. Amrulloh bilan vaymulloh bor, bu ishlatilib kelgan. Va kaza qawluhu va ahdillahi va mitaqihi degani ham. Chunki ahd bu yamin bu. Alloh taolay aytadiki va avfu bi ahdillah. Allohga berilgan va'da deganida bu. Allohni ahdi degani. Val misaqu ibaratun anil ahd. Misaq degani o'z ahddan iborat narsa. Ahdi paymon, ahdi misaq degan narsa bir xil ma'noda ikkosi ham. Va kaza idza qala alayya nadrun aw nadrullohi desa ham shu liqoulihi sallallohu alayhi vasallam man nadara nadran va lam yusammi fa alayhi kafarat yamin. Kim bir nazr qilsa-da aniq aytmasa, ismlamasa, ya'ni alayya nadran desa emas, nazrun desa bu deganiki bitta narsa nima Alloh uchun bo'ynimga bitta oldim degan. Unga kafarat yamin beradi. Nimaligini aytmasa-da, masalan alayya nazrun, masalan dabhushat desa qo'y so'yib berish nazr qilinadi, qildim yoki bir miskinlarga taom berish desa bu ismlagan bo'ladi. Ammo ismlamay shunday aytsa, meni zimmamda Alloh uchun bitta nazr bor. Desa bizda urfimizda nazr deganda nima tushunamiz? Bitta nazr bor desa. Bitta qo'y tushunamiz bizlar. Nazr niyoz degani qo'y, qo'yga ishlatiladi. Urf ko'payib ketgani uchun bu narsa nazr degani o'sha qo'yga ishlatilib ketgan. Ha? Ha, hozirgi endi urfda ba'zi joylarda osh bo'lib ketdi. Bitta nazr bor desa biz ziyofatda aytgan bo'ladi. Xullas ismlamasa o'sha kafarat yamin bo'ladi deyilgan ekan. Va in qala in fa'altu kaza fa huwa yahudi aw nasrani aw kafir takun yaminan. Ana agar mana shuni qilayotgan bo'lsam yahudi bo'layin desa. Ya'ni bu narsalarda ana yahudi demasdan huwa yahudi deb aytiladi. Nima uchun o'shandan qochib o'sha haligi so'zlovchi, rivoyat qiluvchi o'shani o'rniga tushib qolmasin. O'zi aslida uni ochiq aytsa ham bo'ladigan narsa aslida. Masalan Alloh taolo Fir'aun haqida nima qilganda va qala ana robbukumul a'la dedi-ku. Masalan hozir biz Fir'aunning gapini naql qilsak qanday qilib aytamiz? Fir'aun ana robbukumul a'la deb aytdi. O'shaqa bu hikoya nimasi bo'lgandan keyin yoki nimasi ham masalan misol keltirganda xotinim taloq, qulim ozod deb gapirgan gaplar bor-ku. O'shalarni fiqh kitoblarida xotini taloq desa, quli ozod desa deb turib nima kinoya nimasi zamir bilan aytadi doim. Agar mana shuni qilayotgan bo'lsam fa huwa u yahudi bo'lay yoki nasroniy bo'lay yoki kofir bo'lay desa haqiqatan odamlar ichida bor narsa-da bu. Agar qilmasam kofirman deydi. Bu deganiki qasam bo'lib qolyapti. Yakun takun yaminan li'annahu lamma ja'ala sharta alaman alal kufr. Demak shartni kufrga alomat qildimi? Faqat i'taqadahu wajibal imtina. Demak undan chetlanish vojib deb e'tiqod qildi. Ya'ni agarda sharti topilsa agar ertaga falon joyga borsam kofir bo'lay desa, o'sha borishdagi narsada kufr chiqishini e'tiqod qilgani uchun vojibul imtina deb biladi o'ziga. Yaqinlashmaydi o'shanga. Men kofir bo'lay deb qo'ygan-ku endi. Ehtirom ta'zim qiladi. Vaqat amkana al-qawlu bi wujubihi. Uni wujubini aytish mumkin li g'ayrihi, ya'ni boshqa narsa uchun. Bi ja'lihi yaminan. Qasam qilish bilan, ya'ni li g'ayrihi degani uni wujubini aytish mumkin boshqa narsa li g'ayrihi degani haligi li'aynihi bu qasam bo'lmagan bilan lekin li'g'ayrihi buni vujubini aytsa qasamni nimasi kelib chiqyapti shundan bari. Li'g'ayr gapni aylantirganda ma'no o'shanga borib taqalyapti. Shuning uchun ham yamin qilish mumkin uni. Mumkin bu narsa. Kama taqulu fi tahrimil halal xuddi halolni harom qilishda aytganing kabi. Ya'ni bunda kullu halalin alayya harom desa har qanday halol narsa menga harom bugundan boshlab. Desa bu qasam bo'lib qoladi. Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni asalni o'ziga harom qilganliklarini yamin dedi-ku.
يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم وشناك المد قد فرض الله تحلة أيمانكم دده تحلة أيمانكم دمك وشانك حسام دب أتى حلال الله حرام قلشته ولو قال ذلك لشيء قد فعله فهو الغموس أجر بوش شو جبته مي أجر شنو بوسا يهودي بولادب بلب يلغنا أتسا وغموس بولادي هم من غموس بولاده ولا يكفر لكن كبرج خار المادة اعتبارا بالمستقبل مستقبل جا اعتبارا يعني أنه جابنا وز ظاهر ده مستقبل ده تيابته ده ماشي بولاد كم بوسادب ماشي بولاد بولادي كم بوسادب ترب لكن كده بلب ترو ده آدم وقيل يكفر وقيل كي وكافر بولاده ديلجان لأنه تنجيز معنا معنى هذا هو تنجيز وكلجك معنى هذا ما هو حاضر ديگاني بولاده فصار كما إذا قال وخد شنه اتكنده هو يهودي ديگاني بولاده مثلا برادم ابتداء شنه قدسه يهودي من دسه مثلا يهودي من دسه نمو بولاده كافر بولاده خد شنه والصحيح أنه لا يكفر فيهما صحيح وانده اكوستيم كافر بوميده إن كان يعلم أنه يمين اگر ان يمين اكال لگنه وادم بلسه وإن كان عنده أنه يكفر بالحلف يكفر فيهما أجر أودم بلسه وإن كان عنده أنه يكفر بالحلف قسم بلن كافر بولش لجنة بلسه كافر بولاد إكلاستيم لأنه راضي بالكفر كفر راضي بولده حيث أقدم على الفعل فعل جاب أودم قدم قيده يعني غموس بوسن ياكي منعقد بوسن وشان بلب ترب وش قليد ددا شنو قمسام يهودي بولين دتا اتي قلدي شنو بو ديگاني يهودي بولشكا راضي بولدي ديگاني ده يعني بوندا قا ديش اوز ناتور نرسا ديكن اوز اصلدا اون قسم ايش ناتور ناتور بوسا هم قسم بو باغلانادمي يوقمي دسا لي غيره اونو وجوبن ايتسا بولادي ديگاني دي اوشا قسم ديب باغلاسا بولادي ولو قال ان فعلت كذا فعلي غضب الله اگر ما شنو قليتكن بوسا منگه اللهنين غضبي بوسن يوكي اللهنين qahri bo'lsin saxatulloh g'azabulloh endi o'zbekchada bir xil qahri g'azabi saxat qahri desak agar allohni qahri g'azabi bo'lsin desa falisa bi halif qasam emas bu chunki u o'ziga o'zi duo qilish bo'lyapti vala ta'allaqu zalika bi shart bu shartga taalluqli bo'lmaydi hech qanaqa shunday bo'lsa allohni g'azabi bo'lsin deb vali annahu g'ayru mutaarraf va yana u urfda yo'q bu narsa lekin aslida bizda urfimiz bo'yicha bunday qaraganda agar mana shunday bo'lmasa allohni g'azabi bo'lsa bu ham qasam ma'nosida o'zi aslida ana yahudiy ana nasroniy degandan ko'ra bu kattaroq narsa bu ochiq hammiki allohni g'azabi bo'lsa allohni balosi yog'ilsin agar o'zimizda ko'zim ko'r bo'lsin agar shuni nima qilsam deydiku o'shanga o'sha bolasi bolam o'lsin deb qasam ichadi ba'zilar bolasini hayoti bilan qasam ichadi bu narsalar qasam bo'lib qoladi qasam bo'lib qoladi o'sha agar shunday bo'layotgan bo'lsa bolam o'lsin ko'zim ko'r bo'lsin degan narsalar qasam bo'lib qoladi bu deganiki haligi ollohni nimasi ulug'ligi qayerda bo'lyapti vahfazu aymanakumga qayerdan kiradi ko'zim ko'r bo'lsin degan olloh meni ko'zimni ko'r qilsin deganida o'sha ollohni qilayotgan ishiga qasam ichish bo'ladi bunday ma'noda aytganda va kada ida qala in fa'altu kada fa ana zanin bu ham bor narsa ya'ni urfda agar mana shunaqa qilayotgan bo'lsam men zinokor bo'lay desa yoki o'g'ri bo'lay desa yoki bo'lmasa sharibi xomir bo'lay desa au aklu riba ribo yeyotgan odam bo'lib qolay desa bu ham shunday bo'ladi nima bo'ladi ya'ni qasam bo'lmaydi bu deyapti qasam bo'lmaydi ya'ni bizda urfimizda bor shunaqa narsalar qasam ichganda odamlarda shunaqa gaplar chiqadi bunda ham li anna hurmata hadhihi al-ashya tahtamilu an-naskh va at-tabdil chunki bu narsalarda haromligi nasx va tabdilda ehtimoli bor qanaqasiga nasx va tabdilda ehtimoli bor masalan ha endi shariat komil bo'lgandan keyin bu gaplar muhkam bo'lib qoldi qachonki ehtimoli bo'ladi masalan tashri zamoni bo'lganda edi hali to'xtab o'zgarib qolishi mumkin bir narsada bo'lmaydi bu ochiqdan ochiq zinokor bo'lmaydi ertaga olib qolmagin bugun zinokor deb tursang ertaga masalan eshak go'shtini yeyishdi ayting eshak go'shtini bir paytlar halol edi sahobalarda yeyilgan narsa bu aroq ham ichilgan narsa lekin vaqt kelgandan keyin harom bo'lgandan keyin endi rasululloh vafot etib vahiy tugagandan keyin to'xta hali bir narsa bo'lmaydi hali
bu nasx va tabdil ehtimoli bor deyish qiyin narsa bu narsa. Bir zamonlarda bo'lgan bilan lekin ehtimoli bor degani jumlatan bizda hanafiylarda shunaqa nima borki fil jumla bo'lgan narsani ham voqiyga tushiraveradi. Masalan bir odam vallohi men osmonga uch borib osmonni ushlayman deb qasam ichsa qasam bog'lanadimi yo'qmi? Desa bo'zi aslida inson o'zi qulidan kelmayotgan narsaga bog'liq bo'lmaydi-ku hech qanday. Nazr bo'lmaydi u. O'shanda nazr bu, lekin hanafiylarda o'sha bog'lanadi. Nima uchun deganda fil jumla mumkin. Uni jinlar olib chiqib yo farishtalar olib chiqib turib osmonda ushlatishi mumkin qo'li bilan. O'shanda bu fil jumla mumkinmi? Demak, fil jumla mumkin bo'lgan narsa voqeda mumkin deb yurg'izsa bo'ladi. Modomiki aqlli odam shuni gapirgandan keyin aqlli gapini ma'qul narsaga hamil qilishlik yaxshi deyiladi. Bu ham shunday, ya'ni nasx va tabdilni ehtimoli bor degan qachonlardir halol bo'lgan vaqtlari bo'lgan bulardi. O'zgargan keyin. Demak, o'zgarish mumkin bo'lgan narsa ekanki o'zgardi. Ammo bo'lsa Allohning ismi, Allohning hurmati hech qachon o'zgarmaydi. Alloh taoloning ta'zimi hech qachon o'zgarmaydi u narsa. Ammo bu narsalar ta'zimlikdan o'zgarib qolishi mumkin. Ta'zimlikdan o'zgarib qolsa qasam bo'lmay qoladi. Mabodo agar o'sha narsa nasxi chiqib qolsa-chi buni. Degan gapda masalan meni mut'a masalan mut'a harom. Mut'a harom keyin kimdir uni yo halol deyapti mut'ani. Mut'a halol deyapti. O'shanaqangi o'xshagan bir nima o'zi aslida bu ijmo bo'ldi keyin. Mut'ani haromligi. Falam takun fi ma'na hurmatil ism. Ismda hurmat ma'nosida bo'lmadi va annahu laysa bi mutarif. Va yana urfda yo'q narsa. Urfda yo'q bo'lgan narsa bo'lgandan keyin qasam bo'lmaydi degan. Wallahu a'lam.